Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kechagi hadisimiz Ka'b ibn Malikni Tabuk jangiga bormaganlarning qissasi edi. Bugun o'sha qissani davomini inshaalloh o'qib beraman. Va g'azo Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tilkal g'azvati hina tabati simar va zilalu fa ana ilayha as'aru. Ka'b ibn Malik aytadilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu g'azotga boradigan vaqtlari shu vaqtga to'g'ri keldiki, mevalar pishgan, juda sayo solqin bo'lgan vaqt. Meni ham juda nafsim shunaqa narsalarni xohlardi. Fa tajahhaza Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam val muslimuna ma'ahu. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va alihi vasallam va musulmonlar hammalari bu jihodga o'zlarini tayyorgarliklarini boshlashdi. Ya'ni qattiq, masalan, issiq, uzoq yo'l, dushman ham masalan ko'p, juda qattiq masalan jang bo'lishligi kerak. Shuning uchun bu Tabuk jangiga masalan omadalik tayyorgarlik qilishliklarini boshlashdi. Fatafiqtu أغدو لكي أتجهز معه فأرجع ولم أقضي شيئا. Hamma shu jangga o'zini tayyorgarlik qilardi. Men ham borardim ular bilan birga, lekin hech narsa qilmasdan yana qaytib kelardim. Aqulu fi nafsi. Men o'zimni nafsimda aytardim, deydilar Ka'b ibn Malik. Ana qodirun ala zalika iza aradtu. Agar men iroda qiladigan bo'lsam, darrov mana tuyam bor, hamma narsam bor, boyman, hamma narsani bir pasda omoda qilaman deb hamma tayyorgarlik qilardi. Men qandaydir masalan shu ishga qo'limni urmas edim. Falam yazal zalika yatamadi bi hatta istamarra bin nasil jiddu. Hatto mana shu dangasaligim go'yo, susligim shunday nima bo'ldi. Lekin musulmonlar harakat qilishib, bu jihodga omoda bo'lishib, tayyor bo'lishdi. Jiddi jahlari bilan tayyor bo'lishdi. Fasbaha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam g'odiyan val muslimuna ma'ahu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zlari doiman g'azotni oldida bo'lardilar. Ya'ni qo'mondon. Ya'ni avvalida turardilar, boshqa musulmonlar birgalikda hammalari chiqishdi. Valam aqzi min jihazi shay'an. Lekin meni biron narsa masalan yo'lga tayyorgarlik qilgan bo'lsam, boshqa qilgan bo'lsam, bunaqa narsani men o'zimga tayyor qilganim yo'q edi, deydilar. Summa g'adawtu faraja'tu valam aqzi shay'an. Men ertabilan ham o'shalarni borib ko'rdim va baribir o'shalarni ko'rib yana ular omoda mana endi ketishga harakatlarni qilishyapti dedim-u, yana qaytib keldim. Hech narsa qilganim yo'q. Falam yazal zalika yatamadda bi hatta asra'u va tafaratal ghazwu va hamamtu an artahila fa adrakahum. Men endi bular ketishaveradigan bo'lsa ham, men ham orqalaridan harakat qilsam yetib olaman. Ya'ni nafsim meni qo'ymadiki shular bilan birgalikda chiqishlikka. O'zimni masalan shu susligim borib kelib bularni har qancha harakatlarini ko'rsam ham yana aytdimki, nafsim aytdiki, "Ha, sen harakat qilsang hozir yetib olasan" dedi. Faya laytani fa'altu. Koshki men shu orqalaridan harakat qilib ketganimda, shu ishni masalan qilmadim. Koshki shuna qilganimda. Summa lam yuqaddar zalikali. Bu menga taqdir bo'lmagan ekan. Men shuni masalan argamchi shu Madinadan payg'ambarimiz, musulmonlar hamma jangga chiqib ketishdi, men qoldim. Atafiqtu iza harajtu fin nasi ba'da xuruj Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Men keyin
hamma musulmonlar ketgandan keyin sekin tashqariga chiqdim, Madinaga, shaharga chiqsam, u yerda odamlarni ko'rib g'am olardi. Yahzununi anni la ara ila uswatan ilayya uswatan illa rajulan maghmusan alayhi fin nifaqi. Man o'sha chiqqanimda, bulardan ketganlaridan keyin chiqqanimda bir odamlarni ko'rardimki, bularni munofiqligini, ya'ni nifoqda borligini ko'rardim. Shunaqa odamlar qolgan edi. Shu shaharning ichida munofiq odamlar qolgan edi. Aw rajulan mimman azaralloha ta'ala minaz zu'afa. Yoyinki zaif, Alloh tabaraka taolo ularni uzrini qabul qiladigan, ko'r, kar, cho'laq, shunaqa bir zaif insonlar shu shaharda qolgan edi. Qolgan hamma ketgan edi jangga, Tabuk jangiga. Valam yazkurni Rasululloh sallallohu alayhi va sallama hatta balagha Tabuka. Keyin eshitdimki, payg'ambarimiz meni hech eslamadilar to Tabukka yetib borgunlaricha. Tabukka borgunlaricha Ka'b ibn Malik qani degan gap bo'lgan yo'q deydilar. Xo'p. Ma fa'ala Ka'b ibn Malik vaqtiki hatto balagha Tabuk va huwa jalisun fil qawmi bi Tabuka. Tabukka yetib borgan paytlarida keyin sahobalar bilan shu o'tirgan holatlarida keyin so'radilar ki Malik ibn Ka'b ibn Malik nima bo'ldi? U qayerda qoldi? Sizlar ko'rmadilaringmi deb meni so'rabdilar shunda. Shunda ma fa'ala Ka'b ibn Malik faqala rajulun min Bani Salama. Bani Salama degan qabiladan bir birodarimiz turib aytdi deydilar. Ya Rasululloh, ey Allohning rasuli, ey Allohning payg'ambari, habasahu burdahu va nazaru ila itfayhi. Uni ikkita tuyasi bor, uni yaxshi kiyimlari bor. Ya'ni uni maqsad shuki, uni boyligi, uni masalan shu nafsi qo'ymadi shu Tabukka kelishlikka, jangga kelishlikka. Uni ikkita narsa to'sgan. Birisi hamma narsasi bor edi, boy edi, o'zini yaxshi kiyimlari bor edi, yaxshi tuyalari bor edi. Shu narsalar uni to'sib qo'ydi deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga aytdilar. Faqala lahu Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhu. Muoz ibn Jabal onlardan turib aytdilarki, bu go'yo u kishini ziddilariga be'sa maqulta, juda yomon gapirding san. Ey payg'ambarni sahobasi, san yaxshi gap gapirmading. Be'sa maqulta. Vallohi ya Rasululloh, ma alimna alayhi illa khayran. Ka'b ibn Malik to'g'risida, ey Allohning rasuli, biz yomon gapni eshitgan emasmiz. Biz bilmaymiz, magaram xayrni bilamiz undan. U yomon biron gunoh, biron ish qilgan emas deb go'yo payg'ambarimizga bu kishini xayrini gapirishganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi fasakata. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sukut qildilar, hech nima demadilar. Bugungi bu Ka'b ibn Malikni go'yo qissalari juda uzun qissa. Bugun to shu yergacha yana to'xtatamiz inshaalloh. Ertaga bu darsimizni davomini qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.